Ja haligi bir tashvishga, g'amga kirib qolsak, "Ey Xudo, endi nima bo'ldi bag'i?" deb ja unaqa diqqat bo'lib, u inson o'zini ham yeb, ichini yeb, ozib, to'zib, sochi oqarib, unaqa ja o'zini oldirib ham qo'ymaslik kerak ekan. Fa inna ma'al usri yusra. Albatta qiyinchilik bilan birga yengillik bor. Endi mufassirlar aytadi, qarang, sani boshingga qiyinchilik keldimi, bilginki, orqasidan Alloh taolo bir yengillik tayinlab qo'ygan. Va Alloh taolo bu oyatda aytyaptiki, e'tibor bering, qiyinchilik bilan birga yengillik bor deyapti. Yana bir marta takrorlayman, qiyinchilik bilan birga deyapti Alloh. Qiyinchilikdan keyin demayapti, to'g'rimi? Lafzga e'tibor beringda, jumlaga e'tibor bering. Bu degani nima degani? Ya'ni qiyinchilik bilan birga yengillik bor degani, sani boshingga qiyinchilik keldimi, uni orqasidan tezda yengillik keladi degani, tezda yengillik keladi.